Yuragim urmog'i uchun, ko'nglim to'lmog'i uchun bir bora jilmaysang bo'lgani. Ko'p narsa so'ramayman sendan, ko'zlaringni uzmay mendan, faqat meni desang bo'lgani. Gumon kelmay xayolimga, ko'p kuttirmay savolimga javoblaring bersang bo'lgani. Ko'p narsa so'ramayman sendan, ko'zlaringni uzmay mendan, faqat meni sevsang bo'lgani. Ko'p narsa so'ramayman sendan, ko'zlaringni uzmay mendan, faqat meni sevsang bo'lgani. Yonginamda bo'lsang yetar, yelkamga bosh qo'ysang yetar, orzular yashamoq uchun faqat meni sevsang yetar. Yonginamda bo'lsang yetar, yelkamga bosh qo'ysang yetar, orzular yashamoq uchun faqat meni sevsang yetar. Bu yulduz kabi yongan ko'zlaringda bir umrga aksini ko'rsam bo'lgani. Har tong uyg'onib, qayta sarxush bo'lib, guldek iforlaring tuysam bo'lgani. Gumon kelmay xayolimga, ko'p kuttirmay savolimga javoblaring bersang bo'lgani. Doktor, Kamron akam yaxshilami? Ha, Kamronni xotirasi tiklandi. Yo'q, Bunda albatta sizni hissingiz katta. Rahmat sizga. Ko'p narsa so'ramayman sendan, ko'zlaringni uzmay mendan, faqat meni sevsang bo'lgani. Ko'p narsa so'ramayman sendan, ko'zlaringni uzmay mendan, faqat meni sevsang bo'lgani. Yonginamda bo'lsang yetar, yelkamga bosh qo'ysang yetar, orzular yashamoq uchun faqat meni sevsang yetar. Yonginamda bo'lsang yetar, yelkamga bosh qo'ysang yetar, orzular yashamoq uchun faqat meni sevsang yetar. Doktor, Kamron akam o'zlariga keldilarmi? Ha, o'ziga keldi. Lekin hech kimni tanimayapti. Qanaqasiga? Bemorning bosh miyasi qattiq chayqalgan. Buni oqibatida xotirasi yo'qolgan. Lekin meni yaxshi taniydilar. Men hozir yonlariga kiraman. Shoshmang, to'xtang. Agar hozir kiradigan bo'lsangiz, sizni tanamasa, keyin ruhiy zo'riqishi mumkin. Endi meni umuman tanimaydilarmi? Taniydi. Faqat siz unga o'zingizni xuddi begonadek ko'rsatishingiz kerak. Shu yo'l bilan o'zingizni eslatishingiz kerak, tushunyapsizmi? Meni tanidingizmi? Tanidim. Setoram.